Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari va bizni muntazam kuzatib boruvchi aka ukalar, qo'y ishqibozlari, qo'zi qo'chqor ishqibozlari, chorva ishqibozlari akalar. Bugun hafta kuniga payshanba, 15 may 2025 yil boshlangan kunlari xayrli bo'lsin, barakotli bo'lsin degan holda biz video syomkalarimizni Namangan rayon Tepaqo'rg'on qishlog'ida optim qo'yib kelib, optimga tarqatayotgan Saydullo ukamizni xonadoniga kelganmiz. Bugungi video syomkamizda общий soni 200 bosh, a? 200 bosh, Nizom aka. 200 bosh. Mana shunaqa shakka yaqin yemga tayyor qo'zi qo'chqor. Zo'rlar chiqadi, Nizom aka, xudo xolasa. Videoni oxirigacha. Assalomu alaykum obunachilar, tuzumsizlar. Hammalaringga xayrli tong, xudo xolasa like ni bosib, qo'llab-quvvatlab turasizlar. Nizom aka, optim chiqadi aka. Birinchi общий soni 200 ta. Birinchi partiyasiga soni 80 ta. Xudo xolasa ishonaman, zo'r qilib beraman qo'ylar narxini aka. U baland qo'yimiz bugun. Narxlarni tushirib beraman qo'ldan kelgancha. Nizom aka, siz obunachilaringizga optimi donaboyga optimiga beraman. Optimiga ishonaman. O'ta go'zal qilib beraman siz obunachilaringizga. Men tushunmay qoldim hozir gapingga. Bir dona olishsa aka, optim narxda qilib beraman. Optim narxda arzon qilib beraman bugun. Optimiga o'ta arzon bo'ladi. Optimiga o'ta arzon bo'ladi aka, xudo xohlasa. Bugun qo'yni sotish kerak ekan Saydullo akalar, bu qo'ylarni qaranglar. Xudo xohlasa siz Yemga obunachilaringizga. tayyor qo'zi qo'chqorlar. Necha oylik Saydullo bular? Aka, bularni yoshayliklar 7 oylik shunaqa. 7 oylikdan o'tgan. 7 oylikdan o'tgan. Ha, 7 oylikdan o'tgan. Xudo 7 oylik xohlasa плюс минус to'g'ri. Ha, плюс минус to'g'ri. Bitta ikkita chiqib qo'y, yolg'on bo'lib qolmasin. Ha, Saydullo. 7 oylik плюс минус. 7 oylik Endi плюс buni минус. Oyiga, bo'yiga, killaga metrlab sotiladigan narsa emas u. Molar ko'rsatib, oxirga o'rgatib qo'yganmiz aka. Borib shunday endi bosib yuborishaveradi. Birinchi partiyasiga 80 ta dedi. 80 ta aka bu. Hammasi qo'chqor. Hammasi qo'chqor, ichida pichimasi, urg'ochisi yo'q. Pichimasi, urg'ochisi yo'q. Hammasi qo'chqor. Ha. Haqiqiy udoridan olib boqaman, yemga tayyorini olib boqaman degan tanish bilishlarga videoni jo'natib qo'yinglar. Saydullo Aka. Uka, endi bitta optim narx aytasan-da. Bo'ldi aka, u hali bolalar o'sha u 500 ming o'tib beraman, 300 ming o'tib beraman emas. Xudo xohlasa erkakcha savdo qilamiz aka, xudo xohlasa boladan qilib aytib beraman aka. Bo'ladigan qilib. Aka, hop, buni bolalar o'zingiz ham ko'ryapsiz, 32, 31 qo'yishyapti. Unaqa narxlar 3 million so'mni olishsin aka. Samarqandgacha dastlabki qilib beraman. Ha, dona bo'yiga 3 milliondanmi yo optimiga? Optimiga aka. Ha, yo'q, sen aytdingki videoni boshida. Bo'ldi, o'tib beraman mana. Optimiga deding, dona olganga optim narxda beraman deding Saydullo. Optimiga o'ta arzon qilib beraman. Bo'ldi, arzon qilib beraman, o'tib beraman aka. Ha, qara. Men bitta aytaymi senga? Buni optimiga 3 milliondan dema uka. Buni Bo'ldi, Nizom akam dey qilamiz. Optimiga 3 milliondan dema. Tanlab olishga 3 milliondan. Ha, tanlab olish endi 3 o'zingga milliondan. kelyapsiz. Ana shu gapni endi aytaman. Endi qarab turing. 25 ming emas, 50 ming emas, 100 ming so'mni o'tib beraman. Optimiga. Optimiga. Qo'ylar ham aka 3 millionning ustidagi qo'ylar bor aka. Va bu qo'yni ko'rsatib. Mana shu qo'yni bozorda 3 million 200, 3 million 300 olishadi. Men o'zimga optim keyin optim sotaman. 3 milliondan tanlab olaveraman, mashina olsa ham. Qaysi nechta bitta olishadi, 10 ta olishadimi? 3 milliondan. 3 milliondan tanlab olishadi. Bo'ldi, gap yo'q. Mana Donaboyga kelishdik. 3 milliondan bo'ldi. Ha. 3 ta olganga ham, 10 ta olganga ham 3 milliondan. Endi optimiga necha puldan? Bitta 2 million 900 da aka. Hammasini olaman deganga. Hammasini olaman deganga 2 million 900. O'zi ko'ryapsiz. Qo'ylar ham zo'r aka. 3 milliondan oladigan olsa, realni arzon. Mana oyog'i baquvvat, oyoqlari ham o'ta baquvvat aka. Hammasini ham oyog'i baquvvat aka. Mana. Qo'chqorlar. Saydullo. Ha aka. Gapir optimiga endi uka. Bu o'zi boladan Video ko'p aytyapman. cho'zmaylik uka, video mana o'zi 4 minut o'tdi. Bo'ldi, 50 ming so'mni o'tib beraman aka yana. Ya 50 mingdan dema, qara. Men ham qattiqlikqa yo'qman aka, mana. Ya qattiqlikqa yo'qsan, gap yo'q. O'tib berib, xudo xohlasa. Sotish kerakmi uka? Qo'y sotish kerak aka bugun. 200 ta qo'ying bormi? 200 ta qo'ying Urg'ochilari ham bormi? Urg'ochilar etmasin, obunachilarimiz urg'ochilar zo'ri bor. Chiqadi. Bir 20 tacha bor. Bo'ldi, urg'ochisi ham bor ekan. Uni ham pulini zo'r qilib beraman. Bo'ldi aka, hali siz ham gapingiz, videoni ko'p cho'zmaylik, monop qo'ygan. 2 million 800 dan bersa, Samarqandgacha yetkazib beraman. Hammasini olishsa, tanlab olishga aka 3 million so'mdan. Bo'ldi, to'xtatib baraka uzmaydi. Telefon qilishadi, xayriga bir nima Ey. berasan. Ey emas uka, ey emas, shuncha qo'yadi. Bo'ldi aka, o'tib beraman. Kam xo'ram hamisha. Bo'ldi, gap yo'q. Baraka bo'lsin. Mana O'tib beramiz. 2 million 800 mingdan O'tib beramiz, o'p summada aka, haligi o'tib beramiz deganda 100 ming 50 ming emas, o'p summada jicha o'tib beramiz. 100 ming 200 o'tib ming. beriladi. Akalar, qo'hmay tavsiya qilaveraman, 2 million 800 mingdan optimiga 3 milliondan Donoboy ekan. Akalar, mana shu qo'yga haqiqatdan 3 million 200 ming, 3 million 300 ming sotyapti bozorda. Любой joyga taqqoslab olaverasiz. Men tavsiya qilaman. Sariqlari bor aka. Bu birinchi partiya qo'ziqo'chalarni endi bular qamab, ikkinchi partiyani ko'rsatamiz. Like bosib turasizlar akalar. Akalar, mana endi ikkinchi partiyasiga menga sarig'idan kerak. Og'onlarni havas qildim. Sarig'idan olib, men ham baxmoqchiman. Sarig'idan ko'rsatinglar, sariq qo'ydi, sarig'i ishqiboz bo'ldi. Mana bunaqa tikka dumba. Mana bu qo'yni qarang, mashalloh. Tikka dumbalarga ishqiboz bo'ldim. Ikki ko'ki ham bor ekan, mana ikkita, uchta ko'ki bor ekan akalar. Ko'ki qiziqadi. Bu Edilbayda sariq emas, Hisorini sarig'i. Hisorini sarig'i. Hisorini sarig'i, ya'ni Edilbayda sariq deb qolishgan. O'zimizda toza Hisorini sariqlari aka. Xudo xolasa. Akalar, Aka soni 23 ta, soni aytman. 23 ta 23 ta qo'chqor, bari qo'chqor. Hammasi qo'chqor. Hammasi qo'chqor, bitta ham sog'lig'i yo'q. Akalar, mana sarig'iga qiziqaman, qiziqadigan akalarimiz uchun sarig'idan 2 dona, 3 dona ko'ki bor ekan. Havas qildim men sarig'ini olib boqaman, Hisor qo'y degan tanish bilishlar sirada aloqa chiqasizlar. O'zi Hisor qo'ydi, sarig'i hamma biladi, ko'p kela olmaydi. Ha, Saydullo? Yo'q aka, zakazga olib kelamiz. Zakazga keladi. Endi ham o'zimiz tez-tez 200 ta qo'ydi ichida mana 23 ta ketdi. 20 ta sariq, 3 ta ko'k Qo'li ekan. qo'chqorni qarang aka. Yelkani qarang, mana qo'chqorni yelkani. Qo'zi hali bu jonivor. Oyoq qo'llari ham o'ta baquvvat. Men endi zotga ham tavsiya qilaman. Qo'rqmay Hisor qo'ydi. Oyoq kiyimlarini ham Faqat qarang. hozir qochirmaydi-da, u tarbiyalab olasiz. Akalar, yana o'ylab qolmang, hozir qochiradi. Tarbiyalab olasiz, bu yildan keyin sakiraveradi. Endi Saydullo buni narxini gapiraylik, dangal. Bo'ldi aka, bular sariq ekan, ko'k ekan deb narxini ko'tarib olmayman aka. Ha. Bular ham 3 ta narxda ketaveradi. Qaysi narxda? 2 million 800 dan opsiyani olishsin, tanlab olishsin, 3 millionni olishsin. Men ham mardga mard. Barakani o'lsin, mana mard bo'lsam, men ham mard bo'ldim. Ammo sizdan bor 100 ta bir kun talashmadingiz men bilan. Yo, normalniy narx aytsang boru, talashmayman mana sariqlarga gap yo'q. Normal O'g'irlab kelyaptimi deyman bularni. Talashmadim. Mana Like shu bosib turishsa endi mana shu yerga like'ni bosib yuboradigan joyi obunachilar. Like'ni Xudo bosib xohlasa. turadigan joyi akalar. Obuna Mana shu bo'lib yerga turasizlar mana shu obuna kanalda. bo'lib, like'ni bosib turasizlar. Bundan ham arzon, bundan ham zo'r qo'zlar doimiy ravishda chiqib turadi akalar. Sarig'idan baqaman degan akalar, mana sizlarga imkoniyat zo'r. Udorlari ketdi. Bu ikkinchi partiya qo'zi qo'chqorlarimiz, endi bularni qamab uchinchi partiyasiga ham boradi. Uchinchi partiya. To'rtinchi partiyasiga, beshinchi partiyasiga so'liqlar chiqadi. Ha, oxirida so'liqlar, go'zallar chiqadi. Akalar, oxirigacha ko'ringlar videoni, sizlarga qo'ylar aniq yoqadi. Akalar, endi uchinchi partiyasi bo'ldimi bu? Uchinchi partiyasi bo'ldi. Uchinchi partiyasiga Qorakashdan bir dona olasi ham bor ekan mana. Olasi qiziqadigan akalar uchun. Saydullo beyda soni nechta? Soni 70 ta aka. 70 bosh. 70 bari qo'chqor. Hammasi qo'chqor, so'liq. Aka, bu yerda olayotganimiz sababi qo'ramiz ichi 5-600 metr masofa edi. Qiynalamiz dedi-da, qo'ylar ko'chada qochib ketyapti. Qo'ylarni sog'lom yeb ichishi zo'r. Yo'q uka desa, Telegramda bir qator shunday bitta video qilib beraman. Xudo xohlasa qo'chqorlar zo'r, qo'chqorlar ko'rsatildi. ko'rsatildi. Nechta so'rashsa telefon qilishaveradi. Ha, nechta olaman deyishsa, telefon qilishaversa obunachilarimiz. Xudo xohlasa, hali naqd ko'tarib olmaymiz aka biz, xullas. Bo'ldi. Qo'y aka deb naqd ko'tarib olmaymiz. Mana qo'ylar xudo xohlasa bir qator 70 ta. Bular ham yaxshi ekan, bular yosh oylik qanaqa? 6 oylik aka. 6 oylik. 6 oylik aka, xudo xohlasa. Sal-sal hech bo'lmasa oyoq qo'llarini ko'rsatib qo'ydi. Sal-sal juda bo'ladi mana. Oyoq qo'llar yaxshi akalar, garantiyani beradi. Soni 70 ta. Endi narxchi Saydullo narx. Aka, narxi bu haligi qilib 3 million unaqa emas. Bular ham o'sha narxdan ketaversin aka. Bular ham o'sha. Nima? Yo'q, bular ham o'sha 2 million 800 dan. Boshida oxirgacha 2 million 800 chiqarasanmi? Yo'q, endi qo'ylar ham yaxshi-da aka. Qo'ylar yaxshi, mana qo'ylar yaxshi. Endi bizda partiya Tushunmaydi aka, biz 3 millionlik qo'ylarni 2 million 800 chiqaryapmiz-da. Yo'q, Bizdan boshqa 3 million qo'yadi. Xo'p, sizdan boshqa 3 million maqsad sotishmi? Bo'ldi. Maqsad sotish. Maqsad sotishmi? O'tib beraman, bo'ldi mana. O'tib beraman. O'tib berasan, a? Aytgani bo'lmasa o'tib beraman. Qanchadan o'tib bera olasan? Mana 70 ta. 25 mingdan emas, 50 mingdan o'tib beraman. Yo'q, ey, to'xtab tur. Butuni. Gapir. Men gapirib qo'yaman seni o'rningga. Ha. Optimini hammasini oldim deganga 2 million 600 dan tanlab olsa 2 million 800 dan. Ular o'zini olaverasizlarmi? Mana shu bola sotdim desa, bu bizda Bo'ldi, biron mana gap yo'q. sotdim sizlar. Mana optimiga 2 million 600 dan. Tanlab olsa 2 million 800 dan. Adashmadi. Adashgani yo'q. Xo'p, barakahini o'zi akalar, mana 2 million 600 dan optimiga. Optimi. Tanlab olsa 28 dan telefon qilaverasizlar. Bu 3-partiya qo'zi qo'chqorlarimizni endi bular qamab so'liq chiqadimi sayda? Sovuq chiqadi aka. So'liqlarni ko'rsatamiz. Videoni ko'rishda davom etasizlar. Akalar, endi mana 4-partiyasi shu va'da qilingan so'liqlar, udorlaridan hisori qo'ydi. So'liqlar qiziqadi. Akalar, so'liqlar 20 ta edi. Videoni qilib bo'lganimizcha 10 ta qoldi. Sotilib ketdi 10 tasi. Qiziqqan akalarimizga mana 10 dona zo'ridan Aka kuziga qo'shaveradi mana shular ham, xudo xohlasa. Kuziga Zo'r bemalol qo'chqor, 1000 dollarlar qo'chqorlar qo'shib qo'ysa, bolalarni zo'r beradi, xudo Baloni xohlasa. ham zo'r beradi. Hammasi ochiq dumba, tikka dumba ekan akalar. Soni 10 ta, bitta sariq, qolgani qora kashtan ekan. Mana oyoq qo'llari ham so'liqlarga e'tibor beringlar akalar. Qo'y ekanda hammasini olaverish kerak yo'q, sori qo'y desa, mana bu oyoq qo'llari ham baquvvat bo'ladi mana qo'ylar akalar. Sori qo'y mana. Haqiqiy. Birinchi sortdan olaman degan akalarga, urg'ochisi qiziqqan akalarimizga imkoniyati yaxshi. Saydullo, endi buni narxi uka, narxi, Aka, narxi buni aka bu ham bilasizlar, ha deb kelolmaydi mana. 10 ta qoldi, o'zi 20 ta chiqarmoqchi. Qimmatroq aytmoqchimisan, ha deb. Yo'q aka, bular ham aka yo'lda qilib aytadi, unaqa 3 million 29 2 million 800 ming so'mdan. Toshkentga dastavkasini yetkazib beraman. Samarqand. Bo'ldi, Samarqandgacha. 2 million 700 dan dedingmi? 2 million 800 dan. 2 million 800 dan Samarqandgacha yetkazib beraman. 27 dan yetkazib beraman Samarqandgacha. Qo'ylar bor ekan. Yalqinlashni qarang. Oxiri ham chiroyli bo'lsinmi aka? Oxiri ham chiroyli Bo'ldi aka, sizga bo'ldi. Men 100 ming so'mni o'tib beraman aka. Talashmanglar, 25 ming, 50 ming emas. Bola degani 2 million 700 dan. Yo, ular men qimmatsirayapman deyishsa, ofisimdan 200 ming, 300 ming o'tib ham beraman xayriga. Voy molades. Lo'za. Lo'z. Gap yo'q. Akalar, mana 10 dona soni 2 million 700 Sotish kerak aka, qo'y ko'p. Samarqandgacha dastavka bepul ekan, aloqaga chiqaverasizlar. Bu so'nggi partiya qo'zilarimiz edi. Keyingi video syomkalarda ko'rishguncha sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Hammalaringni chorvalaringga Alloh baraka bersin. Like bosib, obuna bo'lib, bunaqa yaltiroqida olaman degan tanish bilishlarga videoni jo'natib qo'yish esdan chiqmasin akalar.